Hurmatli obunachilar, bugungi обзор imizda 3 ga 5 razmerdagi Samarqandni Sak zavodida ishlab chiqariladigan Verona nomli gilamimiz. Качество larni ko'rishlaring mumkin. Materiallar 100% polipropilen materialdan to'qilgan. Коричневый pardalarga yo bo'lmasam mebellarga juda ham mos tushadi. Gilamimiz razmeri 3 metrga 5 metr. Popiylari bilan o'lchanadigan bo'lsa, 520 chiqishi ham mumkin. Ustlari bir tarafga, qalinliklari 1 santimetrdan oshiqroq. Sifatlari ham juda ham a'lo darajada. Pastda nomerlar qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib zakaz qilishlaring mumkin. Доставка sini qilib beramiz qo'ldan kelgancha. Bu gilamimizni 1 700 000 so'm qilib beramiz. Faqat kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishlaring kerak. Mana shu videoga like bosgan bo'lishlaring kerak. Sifatlari juda ham ajoyib, ko'rishlaring mumkin. Любой joydan solishtirib ko'raverasizlar, narxlariga javob. Agar bizdan arzonroq qilib beradigan joy topsalaring, undan ham arzonroq qilib beramiz, lekin 90% holatda bizdan arzon topishlaring qiyin. Sifatlarni ko'rsatib o'tdim, nomlarini aytdim. Xullas, gilomga o'zlaring bitta baho berib qo'yasizlar. Juda ham скромный neoklassika uslubidagi, ham kirchimonroq, ham zamonaviy. Bu videoga like bosib, kommentariyada o'z izohlaringni yozib qoldiringlar. Keyingi videolar ham ko'payishini xohlasalaring, iloji boricha biz поддержка qilib, kanalimizga obuna bo'lib, like, подписка bosib tursalaring, bundan ham zo'r обзор lar qilib o'tamiz.